أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أصول ثلاثة متن. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ودليل الصيام قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ve ro'zaning dalili Alloh taoloning Baqara surasi 183-oyatdagi so'zidir. Ey iymon keltirgan kishilar, sizlardan oldingilariga yozilganidek sizlarga ham ro'za yozildi, shoyatki saqlansalaringiz. Islom dinining ana 5 ta rukuni ustuni bor dedik. Shu rukunlar ustunlarning 4-tinchisi ro'zadir. Ro'za farz, islomning rukuni. Lekin bizni dinimiz shunday mustahkam bir dinki, har bir narsada dalil bo'lishlik kerak. Xo'sh, ro'zani dalili qaysi? Dalillari ko'p. Shu dalillardan bittasi Baqara surasi 183-oyatda Alloh subhanahu va taolo eng mukammal, eng go'zal, eng hikmatli xitob bilan xitob qilyapti. Ya ayyuhallazina amanu. Ey iymon keltirgan kishilar deyapti. Qani Robbul alamin, buyuk Robning egasi Alloh subhanahu va taolo shunday buyuk maqomlar, buyukliklardan iymon keltirgan insonlarga, qalin ojiz, gunohkor, o'zini maxluqi bo'lgan, noqis bo'lgan insonlarga xitob qilyapti. Ey iymon keltirganlar deyapti. Qanchalik bir muhabbat bilan, e'tibor bilan. Endi Alloh subhanahu va taolo shunchalik buyuk zot bo'lib turib, butun olamlarning Robbisi, egasi, buyuk podsho bo'lib turib, ojiz, gunohkor insonlarga bunchalik muhabbat, e'tibor, ahamiyat bilan xitob qilsa, albatta insonlar ham Allohning bu xitoblariga, bu nidolariga, bu buyruqlariga kamol muhabbat bilan, ahamiyat bilan, e'tibor bilan muomala qilishligi vojib bo'ladi. Alloh taoloning shuncha muhabbati, shuncha ahamiyatini zoya qilsa, Alloh taolo keyin uni zoya qiladi. Dunyoda ham xor qiladi, oxiratda ham xor qiladi. Alloh subhanahu va taolo yaxshi gapirdimi, bu yaxshi gapning qiymatini bilishlik kerak. Bilmasa, inson o'zini o'zi rasvo qiladi. Shunday buyuk xitob bilan Alloh taolo mana ey iymon keltirgan kishilar, kutiba alaykumus siyam, sizlarga ro'za yozildi deyapti. Ya'ni farz qilib yozildi. Kutiba deyilganligini sababi, ya'ni furiddo desa, farz qilindi desa yoki vujiba desa bo'lar edi. Kutiba deganligini sababi shuki, Lavhul Mahfuzda yozib qo'yilgan. Lavhul Mahfuzda hamma narsa yozilingan-ku. Bu ham yozilingan. Alloh taolo aytibdiki, Allohning huzurida sizlarga ro'za farz qilib yozib qo'yilgan. Bu yangi kelyapti turgan masala emas bu. Yangi chiqqan masala emas. Sizlar hayron bo'lmanglar. Allohning huzurida yozilgan. Allohning kalomida yozilgan narsa. Farz qilingan narsadir. Buni qadr qiymatini bilinglar. Bir xat kelsa sizga, deb qarasiz, ba'zi buyruqlar bor ekan. Uni qilinglar, buni qilinglar. Oldiniga e'tibor bermaysiz. Kim ekan bu? Xohlasam qilaman, xohlasam qilmayman. Aytsaki shu shaharning hokimi yoki mamlakatning podshosi desa, qancha xursand bo'lasiz. Mamlakatning podshosi menga xat yozibdi ekan. Oldin byurolarda mensimayapti deysiz. Kim bu? Men nimaga buni qilishim kerak ekan? Endi xursand bo'lasiz, menga xat yozib ekan. Qarang. Shu ro'zaga bo'lgan buyruq, ro'zani farz qilinishligi, ro'za ibodatini bizga yozilganligi Alloh huzuridan ekanligi, Alloh huzurida ekanligini bilsak, muhabbatimiz ko'payadi, ixlosimiz ko'payadi, ta'zim ko'payadi, hurmatimiz ko'payadi. Alloh aytayaptiki, sizlar uchun ro'za yozildi. Kama kutiba alallazina min qablikum, sizlardan oldingilariga yozilganidek. Sizlardan oldingi, masalan, Iso alayhisolamning ummatiga ham yozilgan edi. Musa alayhisolamning ummatiga ham yozilgan edi. Ibrohim alayhisolamning ummatiga ham yozilgan edi. Ya'ni butun ummatlarga yozilgan edi. Ba'zi bir dangasa musulmonlar aytmasinki, mana hech kim ro'za tutmaydi, yahudiylarda ham yo'q, nasronlarda ham yo'q. Nimaga bizda bor? Bizning dinimiz qiyin demasin. Bizning dinimiz mukammal din, eng go'zal din, eng baxtli din. Bu ro'za butun ummatlarga farz qilingan edi.
Lekin o'tgan ummatlar xiyonat qilishdi. Allohning shunday mukammal, go'zal xitoblarni, buyruqlarni zoya qilishdi. Xorlashdi, poymol qilishdi. Shuning uchun o'zlari xor bo'ldi. Alloh taolo ularni la'natladi, g'azabiga oldi va kofir dedi ularni. Endi hozirgi musulmonlarga ikkita yo'l bor. Ya mana bu saodatli yo'l, butun tarixda o'tgan payg'ambarlarning yo'lidan ketishlik va payg'ambarga ergashgan haqiqiy mu'minlar yo'lidan ketishlik va dunyo va oxiratda saodatli bo'lishlik. Yoki payg'ambarlarga xilof qilgan, payg'ambarlarga xiyonat qilgan, Allohga vafosizlik qilgan, nonko'rlik qilgan, Allohning shariatlariga xiyonat qilgan kazzoblar, munofiqlar, kofirlar, mushriklarning yo'lidan ketib, dunyo oxiratda ham xor bo'lishlik. Albatta aqlli inson payg'ambarlarning yo'lini tanlaydi. Butun ummatlarga, butun payg'ambarlarga ro'za farz qilingan edi. Buni Alloh taolo aytayapti buni. Lekin Yahud nasronlar o'zgartirib oldi. Ularga ham Ramazonda farz qilingan edi. Yahudiylarning dinini o'rganingda, ularda ham bor ro'za degan narsa. Nasroniylarda ham bor. Ammo buzib oldi ular. Bahorga to'g'rilashmagan. Bahor mavsumi salqin bo'ladi-ku, qiynalmaydi. O'zi Ramazon deydi, har yili aylanib turadi. Ba'zan qishga to'g'ri keladi, ba'zan yozga to'g'ri keladi. Har yili bilasizlar 10 kun aylanib turaveradi, almashib turaveradi. Hijriy, qamariy hisob shunday bo'ladi. Har yili 10 kun almashaveradi. Shuning uchun sekin-sekin yozga to'g'ri keladi, qishga to'g'ri keladi. Alloh taolo insonlarni tarbiya qiladi shunday qilib. Yozda ro'za tutishlik, qishda ro'za tutishlik. Ular bo'lsa bahorga to'g'rilashib oladi. Kunlari ham qisqa bo'ladi, salqin bo'ladi, chanqamaydi. Keyin o'zlaricha ko'paytirishib 2 oy qilib olishdi. Yahud nasroniylar 50 kun qilib olishdi. Ko'p tutyapti-ku, shuning uchun salqin vaqtga qilib oldikda. Va keyin masalan tabiiy narsalar deyishlikka izn berishdi. Meva-cheva yesa, o't tegmagan narsa yesa, hayvonlarning parchasi bo'lmagan narsalarni yesa, tuxum yemasa, go'sht yemasa, oddiy narsalarni yesa, bo'laveradi qilib olishdi. Ular ro'zasi shunaqa, suv ichadi, meva yeydi, yurishaveradi, ro'za tutyapti. Masxarabozlik qilib. Bo'lmasa hammasiga Ramazonda ro'za tutishlik farz qilingan. Alloh aytayapti buni. Sizlardan oldingilariga yozilgandek deyapti. Shu oyatdan sabit bo'lyapti. Shuning uchun siz ro'zaga da'vat qilganda ham islom ahlini da'vat qiling, ham yahudiy va nasroniyga ham mahkam ushlab da'vat qiling. Sizlarga ham Ramazonda ro'za farz qilingan edi. Ramazonda mukammal ro'za tutishlik. Nimaga tark qildingiz? Nimaga Tavrat Injilga xilof qildingiz? Nimaga payg'ambarlaringizga xilof qildingiz? Nimaga Allohga isyon qildingiz deb bemalol da'vat qilavering, ishlasa deyolmaydi. Xilof qildilar, xiyonat qilishdi. Endi Alloh taolo shu ro'zani nima uchun farz qildi bizga? La'allakum tattaqun, shoyatki saqlansalaringiz. Dunyo va oxirat yomonliklaridan saqlansalaringiz. Demak, ro'za shunday bir mukammal amalki, kimiki shu amalni, ro'za ibodatini Alloh rizosi uchun shariatga muvofiq qilib tutsa, dunyoning butun yomonliklaridan va oxiratning butun yomonliklaridan saqlanadi. Mahfuz bo'ladi. Najot topadi. Ro'zani savobi nihoyatda katta. Sahih hadislarda payg'ambarimiz alayhisalom Alloh taolodan hadisi qudsiy qilib aytadi. Alloh taolo aytadiki, qulning bandani qilgan har bitta amali o'zi uchun. Ammo ro'za men uchun deydi. Uni savobini o'zim beraman deydi. Va qiyomat kunida ro'zadorlar uchun alohida bir darvoza bor. Jannatda alohida bir daraja bor. Rayyan degan, sersuv degan. Ro'za tutganlarni shu darajaga chaqiradi. Ro'za tutganlarga alohida xos ikromlar, hurmatlar ko'rsatiladi. Ro'zani juda savob fazilati ko'p. Juda ko'p hadislarda, oyatlarda bayon qilingan. Shuning uchun siz bunchalik savob, ajrni hosil qilganingizdan keyin dunyo oxiratda aziz bo'lasiz, baxtli bo'lasiz. Va qanchadan-qancha zararlardan najot topasiz. Ro'za tutgan odam Allohni rozi qilganligi uchun dunyo oxiratda baxtli bo'ladi. Alloh taolo balo qazolardan saqlaydi va moddiy foydalari ham bor, tibbiy foydalari ham bor. Hozirgi vaqtdagi butun tibbiyot ro'zani foydalarini gapirishyapti, ammo ro'za demayapti-da, ochlik deyishyapti. Ochlikni foydalari. Ochlik muolajasi, ochlik tadovisi,
ochlik bilan davolashni maqtashyapti. Butun tibbiyot, butun dunyoda. Lekin ochlikni tagida ro'za bor. Ro'za tutasiz, och qolasiz-ku. Ham savob bo'ladi, ham dunyoviy ne'matlarni hosil qilasiz. Ammo ularni ochligini tutsangiz, savob yo'q, ajr yo'q. Tibbiy tarafdan foydalanasiz, kasalliklarga foyda bo'ladi, lekin ajr yo'q. Ammo ro'za tutsangiz, ham savob, ham ajr, ham dunyoda mana sihatingizga foyda bo'ladi. Nafl ro'zalarda ham shunday fazilatlar, savoblar, foydalar nihoyatda ko'p. Ro'za tutgan odam demakki dunyoning butun yomonliklardan saqlanadi, qabrdagi yomonliklardan saqlanadi. Qabrga kirganingizda ro'za siz oldingizda turib, munkar nakirga shohidlik beradi va guvohlik beramanki, bu odam ro'za tutgan, bunga azob bermadi, yaxshi muomala qildi. Mahsharda ro'za siz uchun nihoyatda katta savob bo'ladi. Jahannamga parda bo'ladi ro'za. Va jannatda mana Rayyan degan xos bir maqomga borishingizga sababchi bo'ladi. Shuning uchun aytyapman, dunyo oxiratning butun yomonliklardan saqlanasiz. Kimiki shuni xohlasa, ro'zaga mahkam bo'lsin. Ro'zani farzligini kim inkor qilsa kofir bo'ladi. Kimiki ro'za tutmasa ham bo'laveradi desa kofir bo'ladi. Ro'zani kim farz tutdi desa kofir bo'ladi. Kimiki Ramazon ro'zasini yomon ko'rsa kofir bo'ladi. Chunki shunday go'zal, shunday mukammal, shunday yaxshi bir hukm, go'zal bir ibodatdir. Va dalilul hajji qawluhu ta'ala وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Va hajning dalili Alloh taoloning Al Imron surasi 97-oyatdagi so'zidir. Va Alloh uchun Allohning uyini haj qilmoq insonlarning yo'l jihatidan unga kuchi yetgan kishilarning zimmasidadir. Va kimda kim kufr keltirsa, albatta Alloh butun olamlardan behojatdir. Mana islomning 5-rukni hajdir. Haj. Haj degani qasd degani, ziyorat degani, qasd qilmoq, ziyorat qilmoq degani. Hajja degani. Haj ibodatini bilasizlar. Mana Makka mukarramaga boriladi. Hajda o'zini farzlari bor, sunnatlari bor, vojiblari bor, mustahablari bor. Ehromdan borilib, mana tavof qilinadi, keyin Minoga boriladi, Minoda Arafatga o'tiladi, Arafatdan Muzdalifaga qaytiladi, Muzdalifadan yana Minoga qaytiladi, Minodan yana Haramga, Ka'baga kelinadi. Mana shu kitoblarda o'qiyapsizlar ahkomlarini. Mana shu haj nihoyatda buyuk bir amaldir. Nihoyatda fazilatli amaldir. Haj qilganingizda butun gunohlaringiz yuvilib ketadi, to'kilib ketadi. Hajni mabrur qilsangiz, shariatga muvofiq haj qilganingizda onadan tug'ilgandek bo'lib qolasiz. Butun gunohlaringiz yuvilib ketadi. Nihoyatda buyuk savob. Nihoyatda buyuk hikmatlar bor. Dunyoning har tarafidan mo'minlar kelgan. Hammasi bir xil ehromda. Hammasi ayni safda. Hech kim ichingga kibr qilmaydi. Hech kim ichingga zulm qilmaydi. Mana mo'minlar har yili juda katta bir ijtimo qilishyapti, to'planishyapti, bir-birini ko'ryapti. Bu katta jamoatni ko'rib, millionlarcha, necha million musulmon jamlanadi hajda. Uni ko'rib qanchalik iymoningiz ziyoda bo'ladi, qanchalik ruhoniyat quvvatlanadi. Alhamdulillah dunyoda mana mo'min birodarlarimiz ko'p ekan. Biz jamoatimiz katta. Islom borgan sari rivojlanyapti. Kofirlarning vasvasalariga ishonmaylik, qo'rqmaylik, zaiflashmaylik deysiz. Va undan boshqa qanchadan qancha hikmatlari bor. Qancha ilm hosil qilasiz, tajriba hosil qilasiz. Mana shu haj insonga butun hayotida bir marta hajga borishlik imkoni bo'lsa farzdir. Yana shuni farzligini dalili Al Imron surasi 97-oyatdir. Valillahi, Alloh uchun. Alloh uchun alannas insonlarning zimmasida hajjul bayti, Baytullohni haj qilishlik bordir. Alannas insonlarning zimmasida. Bu Alloh uchun bo'ladi. Baytullohni haj qilishlik insonlarning zimmasida bo'lgan farzdir. Agar oyat faqatgina shu bo'lganda edi, har qanday insonga hajga borishlik farz bo'ladi.
Lekin Alloh taolo marhamat qildi. Aytdiki, "Man istata'a ilayhi sabila." Yo'l jihatidan unga kuchi yetgan kishilarning zimmasida deyapti. Yo'lga qodir bo'lganlarga deyapti. "Man istata'a ilayhi sabila." Yo'lga kuchi yetganlarga deyapti. Shuning uchun fiqh kitoblarida o'qidilaringiz, kimiki hajiga borib kelishga yetadigan darajada mablag'i bo'lsa, haj qilishligi farz bo'ladi. Yoki oila rahbari bo'lsa, bu mablag'dan birgalikda u borib kelguncha oilasi qiynalmaydigan darajada oilaga mablag' tashlashlik farz bo'ladi. Ikkala mablag'ga yetsa, keyin hajga borishligi farz bo'ladi. Borib kelishga kuchingiz yetsa-yu, siz ketganingizda bola chaqalaringiz och qoladigan, qiynaladigan bo'lsa, ularga tashlab ketganda pulingiz bo'lmasa, sizga haj farz bo'lmaydi. Qarang, islomning go'zalligini, osonligini, Alloh taolo hech kimni qiynamaydi. Kimning kuchi yetsa, shunga farz bo'ladi deyapti Alloh taolo. Lekin kuchi yetib turib bahona qiladigan bo'lsa, bormasa yoki imkoniyati borda boshqa narsalarga ishlatsa, bizda insonlar kitobi sunnatdan, shar'iy ilmlardan uzoqlashib ketganligi uchun nima qilishadi? Pul topsa, imkoniyat qilsa, dar uy soladi. O'g'lim bor, qizim bor deb uy soladi. Sen uy solishlik emas, hajga borishliging farz. Uy solgandan keyin mashina olishadi, mashina olishimiz kerak. Yana pul topgandan keyin o'g'lim uylashim kerak, o'g'lim uylaydi. Qizimni chiqarishim kerak, qizimni chiqaradi. To'g'ri, o'g'ilni uylashlik, qizni chiqarishlik otani bo'ynidagi vazifa. Lekin u hajdan ham afzal emas u. Hajdan ham ulug' bo'lgan ibodat emas. O'zi islomga ko'ra to'y qilsa, xarajat ketmaydi. Osongina, yengilgina, go'zal bir to'y bo'ladi. Ular o'zlari to'ylarni bidiyat qilib olishgan, isrof qilib olgan. Bir to'y uchun o'rtacha bir 5 ming dollar, 10 ming dollargacha ketaveradi kamida. Bo'lsa 15 ming dollar, 20 ming dollar sarflashyapti. Qani bitta to'yni puliga bemalol hajga borib keladi odam. Qani joiz emas. Bu to'yga bunchalik isrof qilinmaydi. Sunnatga muvofiq to'y qilishlik kerak. Sunnatga xilof bo'lsa gunoh bo'ladi. Endi gunoh bo'lgan to'yni bahona qilib, qanday qilib farz bo'lgan hajni tark qiladi? Joiz emas. Hajga imkoni bo'lib turib kimiki tark qilsa, Alloh taolo juda qattiq gapiryapti. Va man kafara deyapti. Va kimda kim kufr keltirsa deyapti. Kimiki kofir bo'lsa deyapti. Nima degani? Shu hajga kuchi yetib bormasa deyapti. Qarang, hajga qodir bo'lib bormaganlarda Alloh taolo kofir deyapti. Buning ikkita ma'nosi bor. Kofir ya'ni nonko'r, ko'rnamak, kufroni ne'mat qilgan degan ma'nosi bor. Bu ma'noga olsangiz, hajga imkoni bo'lib turib bormagan odam fosiq, munofiq bo'ladi. Kofir bo'lmaydi, dindan chiqmaydi-yu, Allohga nonko'rlik qilgan bo'ladi. Imkoni bo'lib turib Allohning buyrug'ini qilmayapti-da, o'zini nafsoniy ishlarini qilyapti. Qattiq gunohkor bo'ladi ular. Yana bittasi hajga imkoniyati bor, bormayman hajga deydi. Kim farz qildi deydi. Nima foydasi bor hajda deydi. Undan ko'ra buni qilganim yaxshi, buni qilganim yaxshi deydi. Bu dindan chiqadi, kofir bo'ladi. Amallari habata bo'ladi, nikohi buziladi. Payg'ambarimiz alayhissalom hadislarda aytadilarki, hajga qodir bo'lib turib, hajga bormagan musulmon xohlasa yahudiy bo'lib o'lsin, xohlasa nasroniy bo'lib o'lsin, islomga aloqasi yo'q deydilar. Bu juda qattiq gapirgan. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu xalifalik zamonlarida aytadilarki, men xohlayapmanki, butun islom olamiga elchilarimni, odamlarimni jo'natsam va hajga qodir bo'lgan odamlarni nomini yozib kelishsa, hajga qodir bo'lgan. Hajga qodir bo'lib turib hajga bormayapti degan bo'lsa, shulardan jizya olsammikin deb o'ylayapman deydilar. Jizya. Jizya kimdan olinadi? Kofirdan olinadi. Haj masalasi shunchalik muhim masala. Ahamiyat berishlik kerak. Bir marta borishlik farz, keyin borishligingiz sunnat bo'ladi, mustahab bo'ladi. Endi har yili hajga borishlik masalasi bir inson dinni boshqa sohalarda ham xizmat qilgan holatda har yili hajga borsa zarari yo'q. Lekin Allohning yo'liga pul sarflamaydi, masjidga, madrasaga pul sarflamaydi, yetimga, bevaga bermaydi, jihod yo'lida, da'vat yo'lida pul sarflamaydi-da, butun pulni to'plab hajga borsa, u to'g'ri emas.
Noto'g'ri. Xato qilyapti. Ba'zi boylar bor, har yili hajga ham boradi, boshqa sohalarga ham xizmat qiladi. Bu eng go'zali. Kimda kim kofir bo'lsa, hajga qodir bo'lib turib bormasa yoki hajni inkor qilsa, fa innalloha g'aniyyun 'anil alamin. Albatta Alloh taolo butun olamlardan behojatdir. Hajga bormagan odamlar emas, butun olamlardan. Hech kim kerak emas Alloh taologa. Alloh taolo insonlarni hajga chaqiryapti, meni uyimni ziyorat qilinglar deyapti. Muhtoj bo'lganidan emas. Muhtoj emas. Insonlar muhtoj. Butun payg'ambarlar haj qilgan. Odam alayhisalomdan tortib Muhammad alayhisalomgacha butun payg'ambarlar shu Makkadagi Ka'bani haj qilishgan. Qanchadan-qancha hadislar bor buni to'g'risida. Nimaga endi biz zamonimizdagi musulmonlarga og'ir kelyapti hajga borishlik? Alloh taolo uni hajjiga muhtoj emas, uni ziyoratiga muhtoj emas. Alloh taolo butun olamlardan behojat. Yeru, osmon, arsh hech qaysinisi kerak emas Alloh taologa. Farishtalarga ham ehtiyoji yo'q. Avliyolarga, payg'ambarlarga ham ehtiyoji yo'q. Lekin qullarga savob bo'lsin, ular najot topsin deb Alloh taolo buyuryapti. Al-martabatu saniyatu al-iman. Ikkinchi martaba iymondir. Islom dini 3 martabadan iborat dedi-ku, birinchisi islom, ikkinchisi iymon, uchinchisi ihson. Mana birinchi martabani o'qidik, islom martabasini. Endi iymon martabasiga keldik. Iymon degani ishonmoq degani. Lug'atdagi ma'nosi ishonmoq. Shar'iy ma'nosi hozir keyinroq keladi. Qisqacha aytganimizda Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom Alloh tarafidan olib kelgan butun narsalarga ishonmoqdir. Shularni tasdiq qilib qabul qilishlik iymondir. Iymonning yana bir necha ma'nolari bor, hozir keyinroq aytamiz. Va yuqorida aytilgandek iymon ibodatdir, eng katta ibodatdir. Buyuk amaldir iymon. Hamma amallardan ham katta bo'lgan amal iymon. Iymon keltirish. Hajdan ham afzal, ro'zadan ham afzal, namozdan ham afzal bo'lgan ibodat. Buni ham bilib qo'yish kerak. Hozirgi musulmonlar uchun iymon oddiy narsa bo'lib qolgan. Shuning uchun qadr-qiymatini bilmaydi. Kufrdan ham shirkdan ham qo'rqmaydi. Yo'q, iymon hamma narsadan afzal. Dunyoning ichidagi butun mol-u davlatdan afzal, butun mansabdan, hukumatdan afzal iymon. Iymon bu davlat uchun, hukumat uchun, mansab uchun, pul uchun almashtiriladigan narsa emas. Va huwa bid'un va sab'una shu'batan. Va iymon 70 necha ham shu'badir. Fa a'laha qawlu la ilaha illalloh. Iymon shu'balari shohlarining eng oliysi, eng balandi la ilaha illalloh so'zidir. Va adnaha imatatul aza 'anit tariq. Va eng kichkinasi aziyatni yo'ldan uzoqlashtirishlik, olib tashlashlik. Val haya'u shu'batun minal iman. Hayo iymonning bir shohidir, bir sho'basidir. Iymon 70 necha ham shohdir deyaptilar. Ba'zi rivoyatlarda bid'un va sittuna deb keladi. 60 necha ham. Hozir bu hadisda kelgan kalimalar bu. Shayx zikr qilyapti-yu, payg'ambarimizning so'zi aslida. Payg'ambarimiz alayhisalom iymonni bir daraxtga o'xshatyaptilar. Shoxlari bor deganki, shoxlari bo'lgan narsa daraxt bo'ladi. Daraxtga o'xshatyaptilar. Daraxtda bir tanasi bo'ladi. Tanasi iymondir. Shu ishonch, ishonmoq, qalbdagi ishonchlik. Shoxlari esa amallardir. Tushunarlingizmi? Endi buni shayx qasddan aytayaptiki, ba'zilar iymon degani la ilaha illalloh va Muhammad rasululloh dedik, tamom bitdi. Xohlasak namoz o'qiymiz, xohlasak o'qimaymiz. Xohlasak ro'za tutamiz, xohlasak tutmaymiz. Iymon keltirdik-ku, bo'ldi, mana biz musulmon bo'ldik deb yuradi. Bu hadisni qasddan keltiryapti-ki, yo'q, bu bo'lmaydi bu narsa. Iymonni payg'ambarimiz alayhisalom 70 nechta ham shoxi bor deyaptilar. Shoxlari, tarmoqlari bor, bo'limlari bor. Iymon bir daraxtga o'xshagan bo'lishlik kerak. Masalan, olma daraxti bo'lsa, hamma shoxlarini kesib tashlasangiz, tanasi o'rtada qo'qqayib qolsa, nima foydasi bor? U daraxt quriydi-ku. To'g'rimi? Iymon ham shunday. Iymonim bor desangiz, kalimani aytsangiz, hech qanday amal bo'lmasa, u iymon qurib qoladi.
botil bo'lib ketishi mumkin. Hech qanday foyda bermasligi mumkin. Ya'ni hosil ololmaysiz undan, meva ololmaysiz. Meva olishlik uchun shoxlari bo'lishlik kerak. Buni obod qilishlik kerak. Bir daraxt qanchalik shoxlari ko'p bo'lsa, shunchalik mevasi ko'p bo'ladi. Iymoningiz ham qanchalik shoxi ko'p bo'lsa, ya'ni amali qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik iymoningiz mustahkam bo'ladi. Shunchalik foydali bo'ladi. Va payg'ambarimiz alayhissalom qarang, islomni nihoyatda go'zal qilib tushuntiryaptilar. Iymondek eng buyuk narsani oddiy bir daraxtga o'xshatib tushuntiryapti. Qarang, islomni tushunsangiz aslida tushunish juda oson bo'lgan, tushuntirish oson bo'lgan, juda bir go'zal bir din. Ammo tushunmagan odam o'zi ham tushunmaydi, boshqalarga ham tushuntira olmaydi. Qiyinga o'xshaydi. Tushunmayapmiz deydi, qiyin deydi. Bu bo'lsa juda oson, juda yengil. Mana daraxtga o'xshatib tushuntiryaptilar. Endi mana shu shoxlarning, iymonni shoxlarining eng oliysi, eng balandi la ilaha illalloh so'zidir. Shuni ba'zilar noto'g'ri tushunadi. O'ylaydiki, shu iymon daraxtining tanasi la ilaha illalloh so'zi deb o'ylaydi. U noto'g'ri. Aytdimki, tanasi mana shu qalbdagi iymon, ishonishlik. Bu tanasidir. La ilaha illalloh so'zi degani bu zikr bu. Tushundingizmi? Zikr masalasi. Masalan, biz hozir alhamdulillah hammamiz iymon ahlimiz. Iymon keltirganmiz. Alhamdulillah. Biz hozir la ilaha illalloh deymiz. Mana shu deganimizni aytayaptiki payg'ambarimiz alayhissalom iymon shoxlarining eng oliysidir deyapti. Bu bilan mana biz la ilaha illalloh degan, ya'ni Allohdan boshqa haq ma'bud yo'q degan kalimani, bu zikrni fazilati qanchalik buyukligini ham o'rganib olyapmiz. Hozirgi musulmonlarning ko'pchiligi bu zikrni fazilatini bilmaydi. Shuning uchun shayxlarga, pirlarga borib bizga zikr o'rgating deydi. Ular Alloh, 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 Alloh degan deydi. Yoki bo'lmasa hu degan deydi. Yoki huva degan deydi. Zikr o'rganib kelishadi. Lekin mana bu hadislarni bilsa, iymonning daraxtini, shoxlarini eng balandi, eng buyugi la ilaha illalloh degan so'zdir. Shuni aytsangiz eng katta buyuk zikr mana shu. Subhanalloh desangiz savobi ko'p. Alhamdulillah desangiz savobi ko'p, lekin la ilaha illalloh desangiz uni nihoyatda savobi ko'pki, Alloh biladi xolos. Hisobsiz savoblar bor. Mana shu hadisga ko'ra mana namoz iymon daraxtining bitta shoxidir. Ro'za yana bitta shox, zakot yana bitta shoxi, haj yana bitta shox, hijrat yana bitta shox, jihod yana bitta shox. Amallar shu daraxtning shoxlari. Payg'ambarimiz nima deyapti? La ilaha illalloh so'zi eng oliysi deyapti. Ya'ni la ilaha illalloh deganingiz namozdan ham afzal ekan. Ro'zadan ham afzal ekan. Hajdan ham, jihoddan ham afzal ekan. Bütün amallardan afzaldir. Bunga hadislardan nihoyatda dalillar ko'p. Buni bütün payg'ambarlar bilgan. Bütün payg'ambarlarga shu narsa o'rgatilgan. Bütün payg'ambarlar bilardi buni. Mana Musa alayhissalom bir kuni Alloh taolaga duo qildi. Ya Robbi, menga shunday bir zikr o'rgatginki, u zikrda aytsam juda savoblari ko'p bo'lsin. Ya'ni undan savobi ko'p bo'lgan zikr bo'lmasin. Savobi eng ko'p bo'lgan zikrni menga o'rgatgan. Shuni aytdi, eng katta savoblarni hosil qiling. Shunda Alloh taolo aytdiki, Musa la ilaha illalloh degin dedi. Shunda Musa alayhissalom hayron qoldi. Ya Robbi, buni hamma biladi-ku. Bütün payg'ambarlar biladi, bütün mo'minlar biladi, hamma aytadi-ku. Musa alayhissalom o'yladiki, Alloh shunday bir zikr o'rgatadiki, hech kim aytmagan. Shunda Alloh taolo aytdiki, ey Musa, sen bu kalimani qadr qiymatini, fazilatini bilasanmi? Tarozini bir pallasiga la ilaha illalloh qo'ysa, boshqa bir pallasiga yer va osmon va ular ichidagi bütün narsalarni qo'ysa, la ilaha illalloh kalimasi og'ir keladi. Shunchalik buyuk kalima. Faqat bu dunyoning ichidagi narsalar emas, dunyo ichidagi bütün oltinlar, kumushlar, emas, u hukumat, mansablar, obro' hammasi emas, osmonlardan qo'shib turib, qarang, osmonlar, arsh, kurs hammasini qo'ysangiz, farishtalar, jinlar hammasini tarozini bir pallasiga qo'ysangiz,
Mana bu aytishga oson, bu juda katta narsa bu. Keyin hamma hayronki, ajabo pallasi bu tarafiga nima qo'yilar ekan? Nima teng keladi bularga deb tursangiz, la ilaha illalloh kalimasi keladi. Shunday tushsa, tarozi og'ir keladi. Narigilar yengil kelib qoladi. La ilaha illalloh kalimasi shunchalik fazilatli kalima. Shunchalik buyuk kalima. Shuning uchun kimda kim savobi eng ko'p bo'lgan kalima aytaman desa, la ilaha illalloh aytsin. Ko'p aytsin shuni. Iymoningiz yangilanadi. Bu tavhid-ku bu. Ammo to'g'ri aytsin, buzib aytmasin. Ba'zilar buzib aytadi. Aytishni ham bilmaydi bechoralar. Mana shayxlar, pirlar, ustozlar shogirdlariga, muridlariga kalimani o'rgatsa, zikr o'rgatsa, shuni o'rgatsin. Eng afzal, eng savobi ko'p bo'lgan zikr shuni aytinglar desin. Ammo buni o'rgatmaydi. Nimaga? Chunki buni aytsa, muridlarni, shogirdlarni tavhidi, iymoni kuchayib ketaveradi-ku. Keyin u domlalarni, shayxlarni xatolari ko'rinib qoladi. Shirklar, kufrlarni bilib qoladilar. Shuning uchun Alloh, Alloh deshni o'rgatadi. Chunki Alloh, Alloh deshlik bunaqangi zikr yo'q aslida. Qur'onda ham, hadisda ham kelmagan. Hech qaysi payg'ambar o'zining ummatiga Alloh, Alloh, Alloh deb zikr qilinglar demagan. Butun hadislarda qarasangiz, payg'ambarimiz alayhisalom sahobalarga ta'lim berganda ya subhanalloh deylar degan, ya Allohu akbar, ya alhamdulillah, yoki la havla va la quvvata illa billah, yoki la ilaha illalloh shunga o'xshagan bir ma'noni ifoda qiladigan yoki astag'firulloh shunaqangi narsalarni o'rgatgan. Alloh, Alloh, Alloh desangiz, Allohning ismini zikr qilyapsiz-ku, lekin islomda o'rgatilgan zikr emas u. Ba'zilar tarafidan o'ylab topilgan narsa. Islomda bunday go'zalliklar turganda nima keragi bor? Ba'zilarning fikriga ergashmaydi. Va adnaha imatatul aza anit tariq. Va iymon shohlarining eng kichkinasi yo'ldan aziyat toptashashlik. Masalan, yo'lda ketyapsiz, bir taxta yotibdimi? Shuni chekiga surib qo'yishligingiz iymonning eng kichkina shohi. Iymondagi eng kichkina amal. Yo'lda masalan bir tarvuzni po'chag'i yotibdi. Chekiga surib qo'yasiz. Yo tikan yotibdi, yo mix yotibdi, yo bir shisha yotibdi. Bular bitta odam kelsa, shunga zarar beradi, aziyat beradi. Yo badbo'y narsalar yotibdi, yo najosat yotibdi. Shularni tozalashlik, chekiga surib qo'yishlik bu iymonning eng kichkina shohidir. Islomning mukammalligini qarang, endi ko'chada aziyatni olib tashlashga buyursa, endi bizning uylarimiz, madrasalarimiz, masjidlarimiz eng mukammal, eng pokiza joylar bo'lishi kerak. Islom bizga o'rgatyaptiki, ko'chadagi aziyatni olib tashlagin, iymonning shohi bu deyapti. Bizning ko'chalarimiz, agar biz bu hadislarga amal qilsak, islom diyorlarining ko'chalari eng toza ko'chalar bo'ladi. Yegoniz teskarisi bo'lib qolgan. Islomiy diyorlarga borsangiz, yo'q nazofat. Musulmonlar yashaydigan yerlariga borsangiz, nazofat yo'q, nisi ham yo'q. Nazofat desangiz nima u deydi? Kimni qizi deydi? Pokizalik, pokiza desangiz, u kimni qizi deydi? Kufr diyorlariga borsangiz, kufr diyorlari ko'chalari juda nazofatga e'tibor berilgan. Kufr diyorlarida. Maqtashadi-ku. Yevropaning ko'chalari shunday ekan, Yaponiyaning ko'chalari shunday ekan, Amerikaning ko'chalari bunday ekan deb maqtaydi. Biz aytamizki, maqtanyapsizlarmi ko'chani pokligi bilan? Maqtanyapmiz deysiz. Shu ko'chalaringizni go'zalligi maqtanadigan narsami? Fazilatmi? Fazilat. Shuni bilinglar. Sizlar eng oliy fazilatimiz deb maqtanyap turgan narsalaringiz ko'chalarning pokligi. Bizning dinimizda eng kichkina narsa. Sizlar eng katta narsa qilib ko'rsatyapsizlar, eng kichkinasi bizda. Islomning mukammalligini qarang. Biz eng kichkina narsamizni olib shuncha maqtanyapsizlar. Kattalarni olinglar, yana ham yaxshi bo'ladi. Namozni olinglar, ro'zani olinglar, hajni olinglar, iymonni olinglar, jihodni olinglar. Kelinglar jihodni olinglar mana. Eng go'zallari turibdi, eng buyuklar, eng kichkinasini olib maqtanib yurishibdi. Mana bizning ko'chalarimiz poklar. Ha, yaxshi. 14 asrdan beri aytyapmiz, shu ko'chalarda poklardi. Endi o'rgandilaringiz. Wal haya'u shu'batun minal iymon. Hayo degan uyatmoq degani, tortinmoq degani. Bu ham iymonning bir shu'basidir. Uyalishlik gunohlardan tortinish bo'lishi kerak. Gunohdan tortinishlik hayo deyiladi.
ibodatdan tortinishlik zulm deyiladi. Hozir teskarisi o'qigan. Hozirgi musulmonlar uyatdan tortinmaydi. Ibodatdan tortinadi. Gunohdan uyalmaydi, ibodatdan uyaladi. Masalan, bir xotin yuribdi ochiq-sochiq, hech uyalmaydi. Hijob o'ragan uyalmaysanmi siz? Nima ishing bor sening? Kimsan deydi. Ha, bor ilm o'qigan, namozda o'rgan, namoz suralarini o'rgangan siz uyalaman-da deydi. Qarang. Ilm o'qigan uyaladi, yarim yalang'och yurgan uyalmaydi. Ya ko'chada yurgan yigitlar ham shunday, sigaret chekib, aroq ichib, zino qilib yurishibdi, uyalmaydi unga, maqtanishadi. Bor masjid madrasaga bor, ilm o'qigan siz uyalaman-da deydi. Haqiqatan ham uyalishadi. Qarang, bo'lmasam uyalishlik gunohga bo'lishlik kerak. Gunohdan uyalishlik kerak, ibodatda uyalmaslik kerak. Namoz vaqti o'tib qolsa, yangi islomga kirgan odam bilan bo'lsa, masalan, aeroportdasiz, vokzaldasiz, bozordasiz, keling namoz o'qib olamisiz? Chetda-ya. Hammaning o'rtasida uyalaman deydi. Yo soqol qo'ysiz, uyalaman deydi. Ayollarga hijob bo'lgansiz, uyalaman deydi. Misvak ishlatgansiz, uyalaman deydi. Uzun libos kiygansiz, uyalaman deydi. Ishtoningni baland ko'tarib yurgansiz, uyalaman deydi. Qarang, sunnatlarga amal qilgan uyalishadi. Teskarisiga uyalmaydi. Hayo, qarang, hayoni nimaligini bilmay qo'ygan insonlar. Uyatni nimaligini bilmay qo'ygan. Hayo gunohga nisbatan bo'ladi. Gunoh qilishdan, shariatga xilof qilishlikdan uyalishlik kerak. Hayo shunchalik muhim bir narsaki, Payg'ambarimiz alayhisalom uni xos qilib aytayapti. Qarang, uyalmoq iymonning bir shu'basidir deyapti. Payg'ambarimiz oldiniga eng katta shoxni aytdi, eng baquvvat, kuchli shoxni, eng kichkinasini aytdi, ki alohida qilib uyalmoq iymonning bir shohidir deyaptiki, nimaga buni alohida aytayaptiki, bu butun amallarda bo'lishlik kerak. Tushundingizmi? Hayo shunday bir amalki, butun amallarda bo'lishi kerak. Zino qilishdan hayo qiling, uyaling. Aroq ichishdan hayo qiling, uyaling. Odam o'ldirishdan hayo qiling, uyaling. Yolg'on gapirishdan hayo qiling, uyaling. Va ibodatda ham hayo bo'lishlik kerak. Namoz o'qiy turib uyaling. Sizni hozir masalan bir shaharda hokimning oldiga olib borsa, yuring, shaharda hokimning oldiga boramiz. Yaxshi liboslarni kiyib olasiz, atirlarni sepib, sochlaringizni tarab borasiz, kirasiz, shunda ham uyalaverasiz. Yangilarga qarab, liboslarni qiyshayib qolmadimikin, gaplarni to'g'ri gapiryapmanmikin, qarang, uyalyapsiz. Bo'lmasam yaxshi kiyinib bordingiz, assalomu alaykum dedingiz, yaxshi ko'rishdingiz, shunda ham uyalyapsiz. Nimaga? Katta odamda. To'g'ri, katta odamdan uyalganingiz yaxshi-da. Nimaga Robbul alamindan uyalmayapsiz? Ha? Namoz o'qiyapti deganda eslab, yuqsirab, uyag'ingizni qashib, buyag'ingizni qashib. Nimaga Allohdan uyalmayapsiz? Namozda ham uyalgan holatda turing, Allohdan uyalib turing. Ro'za tutyapsizmi, uyaling. Jihad qilyapsizmi, uyalib jihad qiling. Qarang, Payg'ambarimiz alayhisalom Makka fath bo'lganda, Makka fath bo'ldi. Eng buyuk jihad. Makkaga kirib turganlarni Allohdan uyalganlardan yerga qarab kirdilar. Bütün solih amallarda ham, ibodatda ham hayo qilishlik kerak. Hayo shunday bir mukammal narsa. Erkak bo'lsin, xotin bo'lsin, insonning ziynati hayosidir. Qanchalik bir xunuk, johil inson bo'lsa ham, bir hayoli bo'lsa, chiroyli ko'rinadi ko'ziga. Bir yangi bir talaba kelibdi, o'zi johil, hech narsani bilmaydi va aytadiki, qop-qora ko'rimsiz bola. Bunday qarasiz, hayo qilib yerga qaraydi, hammalarga muhabbat qiladi, mashallah. Uyatchan yaxshi yigit ekan deydi. Qanchalik olim bo'lsa, bir beziraygan odam bo'lsa, hamma yomon ko'radi. Voy, uncha kibr qiladi. Olim bo'lsa o'ziga-da. Hayo insonning ziynati. Shuning uchun hayoni alohida aytdilar. Val hayau shu'batun minal iymon. Hayo ham iymonning bir shohidir, eng muhim bir shohidir. Shuning uchun Payg'ambarimiz alayhisalom yana bir hadisda aytadilarki, agar uyalmasang, xohlaganingni qilavergin. Uyalmagan odam xohlaganini qilaveradi. Nima qilsang qilaverasan. Uyalmasang. Uyalishlik kerak.